Olumlar domla mana bugünkü tanlangan mavzu juda ham dolzarb. Mana shu dinimizdagi katta asoslardan biri mu'tazillik masalasi. Yo o'sha belgilangan chegaraga yetmaslik, yo belgilangan chegaradan ortib o'tib ketishlik. O'sha o'zi arab tilidan kelib chiqadigan bo'lsak, o'rta degan so'zni ular ustun, oliy, yaxshi, eng yaxshi degan ma'noda ishlatar ekan. Luqmon hakimni Qur'oni Karimda o'g'illariga bergan nasihatlari keladi. Aytadilarki, Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam bir kuni masjidga chiqsalar, ertalab bomdod namoziga ikkita ustunni orasiga bir arqon bog'langan ekan. Bu nima bu? G'uluvni asosan ulamolarimiz ikki turga bo'lishadi. Birinchisi bu e'tiqoddagi g'uluv. İkincisi bu amallardagi g'uluv. Hozirga aytayotgan o'sha e'tiqodda g'uluvga ketgan birinchi islom dinidagi firqa bu xavorijlar edi. Xorijliklar deyiladi. Farz ibodatlarda g'uluv degan narsa bo'lmaydi. Farz o'zi belgilangan. Uni ko'paytirish, kamaytirish iloji yo'q. Lekin nafil ibodatlarda g'uluv bo'ladi. G'uluv tafriqaga, ummatni bo'linishga sabab bo'ladi. Habbob ibn Arat radhiyallohu anhu. U kishi o'sha Makka mukarramada ilk musulmon bo'lgan baxtli insonlardan. Hatto bu kishining xo'jayinlari bir ayol kishi bo'lgan, o'zlari qo'llari gul temirchi bo'lgan, chilangan shu dindan qaytarish uchun yelkalariga o'sha qisib turgan temirni bosib, shu yelkalari chuqur bo'lib qolgan ekan-da. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz muxlislar, hurmatli vatandoshlar. Xabaringiz bor, Muslimiz portalida alohida yangi bir rukun tashkil qilgan edik. U ham bo'lsa juma suhbati rukni ostida juma kungi mavizalarimizni siz azizlarga kengroq yoritish maqsadida bir mutaxassis bilan birgalikda mana shu mavzularni sizlarga yetkazayotgan edik. İlk daf'ada o'tgangi haftamizni suhbatida ilmdan o'zga najot yo'q degan mavzudagi suhbatni sizlarni fikringizga, sizlarni e'tiboringizga havola qilgan edik. Bugun mana 2-chi juma, inshaalloh 8-chi sentyabr kungi juma kungi mavzu dinda g'uluvga ketish gunohi azim degan suhbatda inshaalloh birgalikda hozir qilamiz. Bugungi suhbatdoshimiz O'zbekiston musulmonlar idorasi fatvo markazi yetakchi mutaxassisi Hikmatullo domla Toshtemirovni taklif qilganmiz. Hurmatli domla, avvalambor xush kelibsiz. Xabaringiz bor, mana bir haftadan ziyod kun bo'ldi. Mana shu yangi bir rukun juma suhbati degan mavzuda alohida shu juma kungi mavzuni inshaalloh xalqimizni e'tiboriga mana bunday bir alohida bir formatda yetkazishlik niyat qilgan edik. Inshaalloh birinchi daf'adagi ilk suhbatlarimiz mana muxlislarimizga yetib bor deb umid qilamiz va bugungi mana ikkinchi suhbatimizda dinda g'uluvga ketish gunohi azim degan mavzuda inshaalloh birgalikda hozir suhbatlashamiz. Avvalambor biz yaxshi bilamiz, Alloh taolo o'zi yaratgan mavjudotlarning ichida insonni eng aziz va mukarrama qildi va yer yuzini insonlarni yashashlik uchun hayot manbai qildi va mana shu yaratilgan mavjudotlarning barchasini insonga musahhar bo'ysindirib qo'ydi. Demak, inson mavjudotlarning gultoji. Ammo mana shu yer yuzini obod qilish uchun inson tanlangan bo'lsa, mana shu insonlar bir-birlari bilan tinch, totuv, ahil, inoq yashashliklari uchun shariatlarni joriy qildi va Allohning huzurida maqbul bo'lgan oxirgi shariat bu islom shariatidir. Mana shu islom dinimizda insonlar bir-birlari bilan ahil, inoq yashashliklari uchun har taraflama mukammal nizomlarni bizga joriy qilib bergan. Albatta bu Qur'oni Karim va Payg'ambar alayhissalom muborak sunnatlar asosida joriy bo'ladi. Bunga qaysi bir musulmon odam amal qilsa, albatta dunyoda baxt, oxiratda inshaalloh saodat quchadi. Bugun mavzu qilib tanlangan mavzu ham ayni mana shu insonlarning o'rtasida ahillikni, inoqlikni va birlikni da'vat qilish va buni aksi bo'lgan tafriqani, bo'linishni, turli haddidan oshib g'uluvga ketishdan saqlanishni shariatimiz lozim tutishligini, shariatimiz buyurganligini inshaalloh birgalikda o'rganamiz. Avvalambor Alloh taolo siz biz islom ummatini alohida bir e'tiborga olib, o'rta ummat qilganligi, eng yaxshi ummat qilganligini oyat karimalarda marhamat qilingan. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlarining muborak hadislarida ham bu haqiqatlarni bizga yetkazganlar. Hozir ayni mutaxassisimiz bilan bugungi mavzuni birgalikda yoritamiz. Avvalambor domla, mana bugungi tanlangan mavzu juda ham dolzarb,
Çünkü bugünlük günde bazı bir insanlar dinimizde hala örgenişki örgülmegen diyemiz mi? Yok ki yüzdeki örgengen insanlar dinimizde biraz gene türlü taraflarda ya guluge getiş. Yok ki haddeden aşılık derecelerini görüşümüz mümkün. Bunu usul kaydasımına etsek ifrat ve tefrit. Yani ya o şey belgelengen çekerek yetmezlik ya belgelengen çekereden artı ötüp getişlik. Elbette Müslüman adam ortasını, mutadilliğini telleştik şeriatımız talebe. Dinimizde guluge ketiş degen çünçe var. Bana şu çünçeni avalım var izahlaştığın subatımızı başlasak. Merhamet. Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Ustoz, hakikaten hem bu cüde muhum mesele. Aynısı bugün günümüzde muhum oturttu. Bu gulu mavzusunu yaxshi tushunib olishimiz uchun biroz muqaddima qilishimiz kerak. Oldin bir kirish so'zi qilishimiz kerak. Bu dinimizdagi mutadillik masalasini biroz suhbatlashsak, keyin o'shani ziddi bo'lgan guluni ham tushunishimiz oson bo'ladi. Endi albatta islom dini bir insonning shaxsiy hayotida, jamiyatdagi hayotida bir baxtiyor hayot kechishi, osuda hayot kechirishi, dunyoda ham oxiratda ham baxtli bo'lish uchun xizmat qiladi dinimiz. Endi dinimizni mana shu insonning hayoti uchun kerak bo'ladigan talablari bor, qaytariqlari bor, qoidalari bor, asoslari bor. Mana shu dinimizdagi katta asoslardan biri mutadillik masalasi. Dinimizda hamma tomonda mutadillik bor. Ya'ni dinimiz dunyo bilan oxiratni, moddiylik bilan ruhiyatni barobar ko'radi. Birini ustun qo'yib, birini kam ko'rmaydi. Misol uchun buni yaxshi tushunishimiz uchun ba'zi dinlarda ko'ramiz. Yillab taomlanmaslik, masalan o'sha juda ham o'zini taomdan qisish yoki umuman yuvinmaslik, bir joyda uzlat qilib bir odamlardan ajralib yashashlikni ta'rif qiladi. O'sha odamlarni ko'rsangiz, bu bir insoniylik siyratidan chiqib ketgan, ko'rinishi ham hatto og'zib to'zib ketgan. Ba'zilari soqolini o'stirgan, o'z soqolini endi tasavvur qilib bo'lmaydi. Shunchalik bir kigizga o'xshab qolganda. Bir dinda qo'lini ko'tarib turish ibodat hisoblanar ekan. Mashallah. O'sha ilohlari hurmatiga qo'lini ko'tardi. O'sha din vakili qo'lini ko'taribdi-da, tushirishni xohlamay qancha og'riq bersa ham qo'li ko'tarib turavergan. Oxiri qo'lini ko'rsangiz, bir qo'lda umuman endi nima qolmagan, hayot asari qolmagan, shu turishda qotib qolgan, suyakdan iborat bo'lib qolgan. Mana bu inson o'zini o'zi bekorga qiynashi, azoblashi. Bizda dinda bunday narsalar yo'q. O'zini bekorga azoblash, shariat buyurmagan ishlarni qilib o'zini azoblash, qiynash degan narsa yo'q. Hattoki o'sha buyurilgan ishlar, nafil ibodatlarda ham o'zini malollantirish yo'q. Bu hali keyinroq suhbatimizda bu narsani batafsil ko'rib o'tamiz. Men aytmoqchi bo'lgan narsa, demak, o'sha dinimizdagi asos qoidalardan biri mutadillik. Buni endi oyat karimalar, hadis shariflar bilan tushunadigan bo'lsak, Qur'oni Karimning Baqara surasi 143 oyatda Alloh taolo marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Va kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi va yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ya'ni biz sizlarni insonlarga guvoh bo'lishingiz uchun va payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhisalom sizga guvoh bo'lish uchun o'rta ummat qildik deydi. O'rta ummat deganda shu yerda ulamolar, mufassirlar aytadiki, adolatli, eng yaxshi sifatlarga ega bo'lgan ummat deydi. O'sha o'zi arab tilidan kelib chiqadigan bo'lsak, o'rta degan so'zni ular ustun, oliy, yaxshi, eng yaxshi degan ma'noda ishlatar ekan. Vasatan vasatal hasab. Huwa fil qawmi vasatal hasab degan, qavmining ichida eng nasabi yaxshisi deb qo'yar ekan-da, demak, o'sha Alloh taolo aytayapti, sizlarni eng yaxshi ummat qildik. Sizlar qiyomat kuni boshqa odamlarga guvohlik berasizlar, deydi. Ya'ni bu ummat, islom ummati adolatli bo'lganidan, rostgo'y bo'lganidan, sodiq bo'lganidan boshqa ummatlarga guvohlik beradi. Payg'ambar esa, payg'ambarimiz alayhissalom bu ummatni iymoniga guvohlik beradi, deydilar. Tafsir Tabariyda mana shu oyat tafsirida keladiki, qiyomat kuni Alloh taolo payg'ambarlardan so'raydi. Da'vatni yetkazdingmi, deydi. Ular yetkazdim parvardigorim, deydi. Ummatlari bo'lsa, o'sha payg'ambarga tirikligida ergashmaganlar, yo'q, bizga hech qanday elchi kelmadi, ogohlantiruvchi kelmadi, deydi. Shunda islom ummati payg'ambarlar o'z vazifasini to'liq bajarganligiga guvohlik beradi. Ya'ni islom ummati
Qur'oni Karimdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu narsani eshitgan payg'ambarlarni sodiqligini biladi va guvohlik beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam esa ularga guvohlik beradi. Boshqa bir oyat karimada mana shu ummat, o'sha o'rta ummatni afzal ummat ekanligini ham isbotlanadi. Ol Imron surasi 113 oyat. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf va tanhauna 'anil munkar va tu'minuna billahi. Sizlar odamlar uchun chiqarilgan eng yaxshi ummat bo'ldingiz. Sizlar yaxshilikka buyurasizlar, yomonlikdan qaytarasizlar va Alloh taologa iymon keltirasizlar deyiladi. Mana shu oyat karimalardan demak islom ummati o'sha bir mu'tadil ummatligi. Unda na bir haddan oshish, na beparvolik tashlab qo'yish, siz aytgandek, na ifrot, haddan oshish, na tafrit, nuqsonga yo'l qo'yish yo'qligi, yo'q ekanligi islom bir komilligini isbotlab beradi. Endi bu mu'tadillik yana aytamiz, hamma sohada bor dinimizda. Misol uchun Luqmona hakimni Qur'oni Karimda o'g'illariga bergan nasihatlari keladi. Aytadilarki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim, wala waqsid fi mashika waghzuz min sawtika innan kalal aswati la sawtil hamir. Shu o'g'illariga aytadilarki, mu'tadil yurgin deydilar. Yurishing o'rtacha bo'lsin deydilar. Ya'ni kibrlanib, mutakabbirlarday yurmagin, yoki kasalman odamga o'xshab ham yurmagin, mu'tadil yurgin deydilar. Va ovozingni pastlatgin, boyiga baqir chaqir qilib hammani bezovta qiladigan bo'lmagin. O'sha mu'tadillikni o'rgatadilar o'g'illarga. Qur'oni Karimda bizga hikoya qilingan. Boshqa o'rinda, hattoki ihsonlarda ham mu'tadil bo'lish haqida gap ketadi. Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim, va la taj'al yadaka mag'lulatan ila unuqika va la tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Qo'lingizni bo'yningizga mahkam bog'lab olmang deydi. Ya'ni bu baxillik qilmang degan. Yoki uni to'liq ochib yubormang. Ya'ni juda sahiylik qilib o'zini oilasi, nafaqasiga kerak narsani ham berib yubormang. Bu demak ihson. Agar shunday qilsangiz deydi, malomatlanib, hasrat chekib o'tirib qolasiz. Demak, bu narsalarda ham mu'tadillik kerak ekan. O'sha bu ziqnalik bilan isrofni o'rtasida bo'lish kerak ekan. Ziqnalik ham bo'lmasin xayr ihsonimizda va isrof ham bo'lmasin. Shu mu'tadillik bo'lsin. Endi mana mavzuimizga keldik. Mana shu mu'tadillikni ziddi bo'lgan narsa g'ulu, haddan oshish. Haddan oshish haqida aynan ta'riflari haqida Imom Asqaloniy, Ibn Hajar Asqaloniy o'zlarining Fathul Boriylarida ta'rif keltiradilarki, u bir narsada mubolag'a qilish, qattiq ketish, shariat talab qilmagan narsada haddan oshish, chuqur ketish deydilar. Ya'ni shariat talab qilmagan unchalik narsani, lekin shunda chuqur ketadi odam. Haddan oshadi. Fahrul Roziy aytadilarki, bu ulug'lashda haddan oshish deydilar. Ulug'lash bir narsani ulug'lab, misol uchun bir insonni ulug'laydi, ibodatni ulug'laydi, shunda haddan oshadi. Buni g'ulu deydi deydilar. Imom Zamaxshariy, mashhur mufassir Zamaxshariy aytgan ekanlarki, u kishi shu g'ulu degani bu haddan osh, ulug'lashda haddan oshish yoki kamchilik qo'yishda, nuqsonga yo'l qo'yishda haddan oshish deganlar. Demak, shu umumiy xulosa yasaydigan bo'lsak, dinimizda asos qoidalaridan biri bu mu'tadillik. O'sha asos qoidani buzilishi yo uni haddan oshirib yuborish yo nuqsonga yo'l qo'yishda buni g'ulu deyiladi. Tashakkur, juda ham bir g'ulu to'g'risida yetarli bir ma'lumotlarni yetkaza oldik deb o'ylaymiz. Xudo xolasa, g'uluvni endi turlari bor. Albatta, hozir o'zingiz ba'zi bir qismlarni ham aytdingiz. Mana oyat karimada o'sha Alloh taolo o'ziga suyukli bandalar sifatida kelgan oyatda "Vallazina izza anfaqu lam yusrifu va lam yaqturu va kana bayna zalika qawama" dedi. Ya'ni Allohning suyukli bandalar agar ihson qiladigan bo'lsa, ular juda ham sahiylik ham qilmaydi. Lekin juda ham hassislik ham qilmaydi. Balkim ikkalasining o'rtasidagi adolatni tanlaydi dedi. Demoqchi bo'lganimiz, albatta dinimiz shu mu'tadillik dini, yengillik dini, osonlik dini. Albatta, agar Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam tabiatlar to'g'risida Oyisha onamiz keltirgan hadis sharifda, agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'sha nafil holatlardagi ishlardan ixtiyor berilsa,
o'sha yengilini, aysarini ixtiyor qilardilar deydilar. Osonini tanlardilar. Demak, bundan ko'rinadi, o'sha g'uluvning turlari bor ekan. Keling, o'sha g'uluvning turlariga ham alohida to'xtalib o'tsak. Ustoz, g'uluvni asosan ulamolarimiz ikki turga bo'lishadi. Birinchisi bu e'tiqoddagi g'uluv. İkincisi bu amallardagi g'uluv. E'tiqoddagi g'uluvga misol qilib bizdan oldin o'tgan ummatlarda sodir bo'lgan voqealarni Qur'oni Karimda Alloh taolo bizga eslatadi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Ya ahlal kitobi la taghlu fi dinikum va la taqulu alallohi illal haqqo. Ey ahli kitoblar deydi Alloh taolo, sizlar dinlaringda chuqur ketmanglar, g'uluvga ketmanglar, hadlaringni oshmanglar, Alloh taolo to'g'risida haq gapni gapiringlar deydi. Endi buni oyatni nima sababdan nozil bo'lganini o'rganib chiqadigan bo'lsak, bizdan oldin o'tgan ahli kitoblarda ikkita narsa bor. Ikkovi ham g'uluvga misol. Birinchisi payg'ambarlarni haddan tashqari ulug'lab, ularni iloh darajasiga ko'tarib qo'yish. Misol uchun Iso alayhissalomni o'kishini onalari Maryam, Bibi Maryamni ulug'lab, iloh darajasiga ko'tarib qo'yish. Bu ham bir g'uluv, e'tiqoddagi g'uluvga misol. Boshqa bir ahli kitoblar ularni joniga qasd qilish, payg'ambarlar joniga qasd qilish bilan mashhur bo'lgan. Hatto ba'zi payg'ambarlarga joniga qasd qilgan, ular o'ldirishgan. Mana bu g'uluvni ikki turi. Ba'zilari o'sha e'tiqoddagi g'uluv, ba'zi payg'ambarlarni ulug'lab iloh darajasiga ko'targan bo'lsa, ba'zilari esa payg'ambarlar joniga qasd qilgan. Bu ikkalasi ham g'uluvga kiradi. E'tiqoddagi g'uluvga misol. Demak, e'tiqodiy ishlarda haddan oshish bo'lsa, o'sha dinimizni ko'rsatmasdan chetga og'ishi bo'lsa, bu e'tiqodiy g'uluv bo'ladi. Bu juda ham xavfli narsa. Chunki insonni e'tiqodi uni iymonini belgilab beradi, uni ishlarini belgilab beradi, qilayotgan hayotiga bunday aytganda juda ham kuchli ta'sir qiladi. Inson chunki e'tiqodi bo'yicha yashaydi-da. Ikkinchi amaliy g'uluv bu amallarda, ibodatlarda bo'ladigan g'uluv. Bunga bir hadis shariflarda chiroyli misollar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning uylariga 3 kishi keladi-da, payg'ambarimiz alayhissalomning amallaridan so'raydi onalarimizdan, ular aytib berishgandan keyin ularga bu uchta kam ko'rinadi. Payg'ambar alayhissalom qaydavi biz qaydamiz deydi. Biri aytadi, men kechalari bilan namoz o'qib chiqaman deydi, uxlamasdan doim deydi. Biri aytadi, men doim roza tutib yuraman deydi. Biri aytadi, men uylanmasdan o'taman deydi. Go'yoyinki o'sha amallarni qilsa ko'proq savob oladi, ya'ni oxiratda najot topadi deb o'ylaydi. Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelganlaridan keyin u kishiga shu xabar beriladi, shunday uchta odam keldi, shunday ular deyar qasam ichdi. Qasd qildi, qasam ichyapti. Keyin ularni chaqirib payg'ambarimiz alayhissalom shu gaplarni sizlar aytdingizlarmi? Ha, biz aytdik. Allohga qasamki, men sizlarning ichinglaringda eng taqvodorlaringman, Allohdan eng ko'p qo'rquvchilaringman. Men kechalari namoz ham o'qiyman, uxlayman ham, roza ham tutaman, og'iz ham ochib yotaman va ayollarga uylanaman dedilar. Bu bilan ummatni mana shunday haddan oshiq o'zini qiynaydigan darajada, tabiatiga zo'r keladigan, malol keladigan darajada ishlardan qaytardilar. Chunki kechasi Alloh taolo rohat uchun yaratgan vaqt. O'sha kechani ma'lum bir qismida inson dam olmasa, uzluksiz ravishda u kasallikka chalinadi. Bu deyarli aniq narsa-da. Doim roza tutib yurish ham insonga malol keladigan narsa. Hatto payg'ambarimiz alayhissalom shunday qattiq turib olganlarga bir kun og'zingni ochib, bir kun roza tutgin deganlar, tavsiya berganlar. Shuni yengillashtirganlar-da. Endi u bo'yda o'tish ham inson tabiatiga zid narsa. Inson juft yaratilgan. Bu nikohni taqozo qiladi. Demak, bular shu dinda haddan oshish bo'lganligidan payg'ambarimiz alayhissalom ularni qaytardi. Bo'lmasa o'zi payg'ambarimiz alayhissalom insonlarni ibodatga da'vat qilgan, oxirat uchun tayyorlaydigan zot, payg'ambarlar vazifasi shu. Lekin qarangki, o'sha mana shu ibodatda ham haddan oshish bo'lsa, demak ular insonni zarariga yurishini bilib, foydasidan zarari ko'payib ketayotgan sezib bu narsadan qaytardilar. Yana bitta hadis sharif bor. Abdulloh ibn Amr roziyallohu anhu mashhur sahobiy, u kishini otalari Qurayshdan bo'lgan nasabi bir ulug' oiladan kelin olib beradilar. U kishi kunduzlari ro'zador, kechalari namoz o'qib, kelinga beparvo bo'lib qoladilar. Keyin otalari payg'ambarimiz alayhissalom kelib shikoyat qiladi, mana shunday bo'lyapti, bir nasihat qiling deb. Payg'ambarimiz alayhissalom chaqirib, siz shunday qilar ekansiz, kechalari bilan namoz o'qib chiqar ekansiz, kunduzlari ro'za tutar ekansiz deydilar. U yerda bir chiroyli
ko'rsatma beradilar. Go'yoki o'sha dinda haddan oshishni alomatlari ko'ringan inson bilan qanday suhbatlashishni ham o'rgatadilar. Bu Abdulloh ibn Amr roziyallohu anhu shundan demak, payg'ambarimiz alayhissalom bir yaxshi gapiryaptilar. Birov shikoyat qildi demayaptilar. Nima qilib o'zlariga bir ishonch hosil qilib, hamma shunday qilaman deydilar. Keyin payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki, bunday qilmang. Doim bunday qilsangiz nafsingiz malol oladi. Ko'zingiz xiralashadi deydilar. Nafsingiz malol oladi. Senda deydilar, o'zingda ham, tanangda ham, oilangda ham haqqi bor deydilar. Mana shu hadis sharifdan ham bilamizki, demak İnsan haddan tashqari o'ziga yuklamalar yuklay boshlasa, uni tanasida ham bir kasalliklar paydo bo'ladi, ko'zida nuqsonlar paydo bo'ladi, chunki uyqu kerakli, uyg'ona olish kerak. Undan tashqari inson mana shu shunday o'zi ortiqcha haddan oshish bilan qilinadigan ibodatlar sababli o'ziga va oilasiga yetarlicha e'tibor qila olmay qoladi. Unda haqqi bo'lgan insonlar bor. Mana shundan kelib chiqib, demak dinimizda bir iş ibodat davomli oz-oz bo'lsa-da davomli bo'lishi yaxshiligi ta'kidlangan. Inson qo'ldan kelgancha oz-oz bo'lsa ham davomli qilib boraversin. Bir ishni ko'p qilib charchab qolib butunlay tashlagandan ko'ra oz-oz davomli qilgan yaxshi. Lekin shu yerda bir mulohaza bor. G'ulu degani ajratib ko'rsatishimiz kerak. Farz ibodatlarda g'ulu degan narsa bo'lmaydi. Farz o'zi belgilangan. Uni ko'paytirish, kamaytirish iloji yo'q. Lekin nafil ibodatlarda g'ulu bo'ladi. Ana yuqorida aytganimizdek, kechasi bilan namoz o'qib chiqish bu nafil edi. Yil bo'yi roza tutish nafil edi. Uylanmaslik bu nafil. Bir oy Ramazon rozasini ko'paytirish, kamaytirish degan gap yo'q. O'sha bir oy tutiladi. U farz endi. Lekin uni undan oshig'iga ana endi mutadillik kerak. Yana bir narsani aytishimiz kerak. O'sha g'uluda biz g'uluga ketgan deb tanqid qilayotgan odamlarda mana shu haddan tashqari nima deydi, o'ziga shariatni o'rta yo'lidan oqqanlar haqida gapiramiz, lekin mutadil islomni ushlab o'sha ibodatini qilib yurganlarni g'uluda ayblash ham bu lekin noto'g'ri hisoblanadi. Bu boya aytganimizdek payg'ambarlar da'vat qilgan, minglab payg'ambarlar ibodat qilishga chorlagan, bu o'sha ma'lum miqdor ibodat qilayotgan odamni g'uluda ayblash bu juda ham xato ish bo'ladi. Shuni ham ajratib olishimiz kerak. Haqiqatdan g'uluga ketgan inson bilan o'sha o'zini mu'tadil dinga amal qilib yurganlarni ajratib olishimiz kerak. Domla, juda ham o'rinli eslatdingiz. O'sha haqiqatda e'tiqoddagi g'ulu yoki amaldagi g'ulu, masalan o'sha shu islom dini kelgandan keyin turli firqalar ko'paydi. Ularning g'oyalari ko'paydi. Mana shulardan bittasi bir durust degan bir qavm Hazrat Ali'ni xudo deydigan darajaga chiqqan. Bu o'sha durustlar. Durust deydi. O'sha qavm Hazrat Ali karramallohu vajhahuni buyuk sahobani xudolik darajasiga chiqargan. Bu eng ali e'tiqoddagi adashuv. Yo'inki bo'lmasa haliga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kun masjidga chiqsalar ertalab bomdod namoziga ikkita ustunni orasiga bir arqon bog'langan ekan. Bu nima bu? Bu Zaynab onamizni tundagi ibodatda foydalanadigan arqonlari. Tez yechib tashlaydilar. Inson malollanib qilgan ishini Alloh qabul qilmaydi. Ya'ni inson toqati yetgancha qiladi, bo'ldi, bas. Bu amaldagi o'sha mu'tadillik. Dinimizning qoidasi shu. Albatta bugun ba'zi bir insonlar, ayniqsa yoshlarimiz hali dinimizni to'liq tushunmasdan turib, hozirga aytayotgan qiyofada, yurish turishda, o'zini muomalasida hozir bilmasdan g'ulu tarafga, ya'ni adashlik tarafga o'tayotganligi juda ham bir achinarli. Keling, masalan shu g'uluga, g'uluni yoki g'uluni kelib chiqishlik sabablariga ham to'xtalsak. G'ulu haqida o'rganadigan bo'lsak, dunyo ulamolarining fikrlarini o'rganib chiqadigan bo'lsak, buni ular eng asosiy sabab qilib johillik deb ko'rsatadi. Bilmaslik, siz to'g'ri aytdingiz. Asosiy sabab bilimsizlik, johillik. Misrda bir ajoyib tajriba o'tkazilgan ekan. 3000 ga yaqin g'uluga ketgan insonlarning hayoti o'rganilgan. Ularda birortasi diniy mutaxassis bo'lib chiqmagan. Ya'ni diniy ilmi yetarlicha bir tizimli diniy ta'lim olganlar albatta bu narsalardan ogoh bo'ladi, bunchalikka bormaydi. Lekin o'sha birinchi navbatda bilimsizlik orqasidan kelib chiqadi. Yuqoridagidek, ya'ni insonda shoshqaloqligi bor tabiatida.
Misol uchun ba'zida yaxshi niyat bilan ham shu noqulay ahvolga tushib qolish mumkinki, ko'proq savob olay, ko'proq tezroq yetishay degan ma'noda o'sha qilayotgan ishlari kam tuyulishi mumkin. U yanada ko'paytirishga harakat qiladi. E'tiqodiy g'uluvda misol uchun qilayotgan ishlari kamday ko'rinadi. Boshqa odam endi eng yomon joyi shuni o'zi ko'p haddan oshyapti. Boshqalardan ham shuni talab qilishni boshlashi mumkin. Bu eng xavfli nima deydi endi bunday aytganda. Bu ham johillikning eng kattalari. Yana o'sha g'uluvni sabablari ko'pligidan uni bir yozib olib keldim ustoz, bir nechta buni o'qib berishsam agar ruxsat bersangiz. Ma'siyat va gunohlarni ham g'uluvga sabab bo'ladi ba'zi paytda deydi ulamolar. Masalan, bir odam o'tmishda rosa gunohlarni qilgan. Tavba qildi, musulmon bo'ldi. Keyin deydi o'sha o'tmishdagi gunohlari ta'sirida men endi katta-katta gunohlar qilganman, gunohimni yuvish kerak deb ham mana shu dinda g'uluvga ketib qolish ehtimoli bo'ladi deydi ulamolar. Misol uchun eng dinda katta savoblar berilgan narsalarni izlay boshlaydi. Ana misol uchun jihod, hijrat degan narsalarga ko'proq shundaylar moyil bo'ladi. Chunki mana o'sha gunohlarni yuvish uchun endi kattaroq ishlar qilishga o'sha ularni nimasi chorlab turadi. Lekin shuni bilish kerakki, o'sha o'tmishda qanchalik gunoh qilingan bo'lsa ham, chin tavba ularni yuvadi. Undan keyingi o'sha farzlarni vaqtida bajarish, nafllarni o'z vaqti-vaqtida qilib borishlik inshaalloh ixlos bilan bo'lsa, shuni o'zi kifoya qiladi. Hadis shariflarda ixlos bilan bo'lgan ozgina amal ham senga kifoya qiladi deydilar payg'ambarimiz alayhissalom. Yana bitta masala deydilar, Qur'onni bilmaslik. Qur'oni Karimni ma'nolarini tushunmaslik, bilmaslik. Qur'oni Karimni bilish deganda endi unga yaxshigina bilim kerak. Ancha o'rganish kerak, o'qish kerak. Hozirgi mana Qur'onni tarjimalari ko'payib qoldi, alhamdulillah biz o'zbek tilida chiqqan. Endi uni bir o'qishda inson uni mutlaq o'zlashtirib ololmaydi. U ko'pchilik tushunmaydi. Faqat o'zbekcha Qur'on o'qigan odamni tushunmaydi. Sababi uni tafsiri kerak. Yani tafsirlarda albatta uni yoritilgan bo'ladi, tushuntirilgan bo'ladi va Qur'on o'qishgacha o'zi inson tayyorlanib kelish kerak. U islom tarixini o'rgansin oldin, ruhiy tarbiyani o'rgansin, fiqhni o'rgansin, biroz usul fiqhni bilsin. Keyin Qur'oni Karimni ma'nolarini tushunadi. Sabablari bor, oyatlarni qayerdan nima uchun tushgan. Undan keyin sunnatni bilmaslik, hadis shariflardan bexabarlik. Siz aytgandek, o'sha g'uluvga ketib, odamlarni kufrda ayblayotgan, amalsizlikda ayblayotgan odamlar o'zlari o'sha hadis shariflarni to'liq bilishmaydi. O'qib olgan Imom Buxoriy, Imom Termiziyni kitoblari tarjima bo'lgan bo'lsa, o'shandan o'qigan bitta ikkita hadisga suyanadi ba'zi fikrlarida. Bu juda ham yuzaki bilimda. U bir mavzuda o'nlab, 20, 30, 40 ta hadislar bo'ladi. Ular turlicha ravishda kelgan bo'ladi. Ba'zilar keyin kelgan bo'ladi, ba'zilar oldin kelgan bo'ladi. Albatta bu ham katta ilm. Shariat maqsadlarini bilmaslik. Shariatimizni maqsadi nima, g'oyasi nima? Bu aytganimizdek, shariatimiz yengillikka da'vat qiladi. Yassiru va la tu'assiru. Yengil qilinglar, qiyin qilmanglar. Bashiru va la tunaffiru. Bashorat beringlar, nafratlantirmanglar. Bu mana shu g'oyalarni ko'pchilik unutib qo'yadi. Dalillarni va hukm chiqarish yo'llarini bilmaydi ular. O'sha g'uluvga ketadiganlar demak shundan xabardor emas. Ulamolarning so'zlari va asarlarini bilmaydi. Ulamolar bu payg'ambarlarning merosxo'rlari o'sha payg'ambarimiz alayhissalom tushunganday Qur'oni Karimni, hadis shariflarni sahobalar tushunganday tushunib bizga yetkazib bergan zotlar vositachi zotlarda ulamolar endi mujtahidlar. Arab tili va uni uslublarini bilmaydi. Aksariyat shunday. O'sha tortishadigan yoshlar, tortishadigan odamlar ulamolar bilan hatto tortishga jur'at qiladi. Aksariyati 95% desak ham bo'ladi, arab tilini bilmaydi, mutlaqo bilmaydi. Tarixni bilmaydi, islom tarixidan xabari yo'q ko'pini. Voqelikni bilmaydi. O'sha bo'layotgan narsani voqelik bilan solishtirib, o'shani fiqhga, islom fiqhiga kelishtira olmaydi, tushira olmaydi. Odamlar va ishlarning tartibini bilmaydi. O'sha bo'layotgan urf-odat, o'sha yerdagi. Yana deydilar ulamolarimiz, dinda g'uluvga ketganlar uslubda ham xatolari bor. Uslub. Ya'ni matnlarni fahmlashda harflarga yopishib olish. Bu degani yuzaki ma'nolarga yopishib olish. Bu zohiriylar degan bir firqalar bo'lgan tarixda ustoz.
o'shalar shuni zohiriga yopishib olganda bizni ulamolarimiz bir nechta hadislarni yig'ib, o'sha hadisdan maqsad nima, nima uchun aytildi, uni illati nima, chuqur o'rganishadi. Tavil qilishdagi xatolar, o'sha hadisni tushunib olishdagi xatolari bor. Matnni o'zidan to'g'ridan to'g'ri hukm olish, boy aytganimizdek. Mutashobih narsalarga ergashib ketish bor. Yana hozirgi toifalarda, mana misol uchun o'sha Hizbut Tahrir deymizmi, Salafiylar deymizmi, ularda o'sha mutashobih narsalarga, ya'ni ma'nosi ochiq-oydin bo'lmagan, bir nechta ma'noga yo'yish mumkin. Shunday oyatlar bor, shunday hadislar bor. Uni bizda ulamolarimiz ma'nosini Alloh biladi deydi. Shu borligiga iymon keltiramiz shunday oyatlar, hadislar, lekin ma'nosini, murod nimaligini Alloh biladi deydilar. Allohga topshiradilar. Lekin ba'zi o'sha toifalar o'sha mutashobih oyatlarda ham yuzaki ma'nosini olib, noqulay ahvollarga tushib qolgan, aqiqiy e'tiqodda buzilishlarga sabab bo'lyapti. Dalillarni jamlab o'rganmaslik, bu aytgan gapimiz. Yuzaki bitta oyat, bitta hadis dalil bo'ldi ularga. Lekin aslida bir masalan o'rganishda ulamolarimiz o'nlab, yuzlab hadislarni yig'adilar bir joyga. Xolislikda yetishmasligi. Xolislikda yetishmasligi o'sha haq gap aytilganda o'shanga ergashishga jur'at topolmasligi, o'zining gapini to'g'rilab turish, oxirgisi mujtahidlikni da'vo qilish. Ya'ni eng katta xato bu o'sha Qur'ondan, hadis sharifdan o'zicha hukm olish, ola olaman deyish, endi u unga loyiq bo'lmagan odam uchun bu juda ham katta xato, juda katta xatar hisoblanadi, ustoz. Juda ham o'rinli bu nuqtalarni eslatdingiz. Albatta biz bugun tomosha qilib turgan muxlislarimiz g'uluv va uning oqibatlari yoki bo'lmasa bugungi kundagi ko'rinishlarga ham biroz to'xtalsak, chunki mavzu hali yuqorida aytdik juda ham keng. Uni bittalab, g'ijjalab misollar bilan tushuntirmasak, nima to'g'ri, nima noto'g'ri yoki nima g'uluv haddida oshish, nima misollar unga haddiga yetmaslik ma'nolarini yaxshi tushunmaydi. Shuning uchun g'uluvni bugungi kundagi ba'zi bir misollar bilan tushuntirsak, o'ylayman, bugun muxlislarimizga mavzuni yorishda osonroq kelsa kerak. Shunday ustoz. Mana misol qilib aytadigan bo'lsak, bir hadis sharif bor: "Al halalu bayyinun val haromu bayyinun." Halol ham aniq, harom ham aniq, uni o'rtasida mutashobih narsalar bor deyiladi, ya'ni shubhali narsalar. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom tiyilishga da'vat qiladilar. Mana shu ba'zilar shubha qilishda uzoq ehtimollarni e'tiborga olib, vasvasaga berilib, o'sha ko'p narsani haromga chiqarish bor. Misol uchun mana taomlar, buni kim qilgan, tahorat bilan qilganmi, tahoratsiz qilganmi deb uzoq ehtimollarni hisoblaydi. Misol uchun mana bozorga bordi, non taklif qilinyapti. Non bug'doydan qilinadi, suvdan qilinadi, boshqa narsa, hamma narsa halol narsa. Buni halolligi aniq. Uni haromligiga dalil bo'lmaguncha bu halol hisoblanadi. Shunda bemalol sotib olamiz biz. Endi qolgani u o'zini navoiyni mas'uliyati, o'zini bo'ynida. Agar bir o'sha narsaga bir nojo'ya narsa qo'shgan bo'lsa, taomga o'zini gunohi bo'yniga. Lekin oluvchilarga bu nima qilmaydi, chunki uni haromligiga dalil yo'q. Ba'zilar esa mana shu narsani chuqur kovlashtirish holatlari bo'ladi. Bu ham bir g'uluvni bir ko'rinishi. Halol va haromdagi g'uluv ko'rinishi. Endi ustoz, e'tiqoddagi g'uluv ham bor. Mana aynan shu kunlarda misol uchun Hizbut Tahrir, Salafiylik degan oqimlarda, misol uchun Hizbut Tahrirda xalifa saylanmasa ibodatlaring bir pul deydi. Namozing ham, ro'zang ham o'tmaydi degan gap bor. Mana bu ham g'uluvni bir ko'rinishi, chunki hech qayerda namoz bilan ro'zani qabul bo'lish uchun xalifani saylanishi shart qilinmagan. Misol uchun. Yoki salafiylarda o'sha Alloh taoloni sifatlarini tushunishda g'uluv bor. Mujassimalik deydi Alloh taologa. Mana Qur'oni Karimda kelgan mutashobih oyatlar bor. Yuz, qo'l, nafs degan sifatlar kelgan. Biz uni borligiga iymon keltiramiz shu oyat karimalarga. Nima murod qilganini Alloh taoloning o'zi biladi deymiz. U sifatlarni kayfiyati yo'q deymiz. Lekin ular haqiqatdan shu a'zolari bor, kayfiyatini bilmaymiz deydida, go'yoki mana insonda bir qo'li bo'lsa, uni bir a'zosini bir bo'lagi sifatida tasavvur paydo qiladi. Ya'ni Alloh taoloni jismga o'xshatib qo'yish yuzaga keladi buni izidan. O'sha noto'g'ri ta'vil qilib, noto'g'ri e'tiqod paydo bo'ladi. Mujassimalik deb hatto mashhur bo'lib ketgan jism haqiqatan bor deb ular shunday bir a'zo isbot qilib qo'yadi. Bu o'sha g'uluvga ketishda bir e'tiqoddagi g'uluvni bir ko'rinish hisoblanadi.
Yani bazıları şükürlerde var, adamları küfürge çıkarıştı. Hadden aşı var. Misal için, her zaman günlerse ki bu kafir buldu, bu buldu, bu buldu diyen gap çıkaradı. Bizde ulamalarımız bu masalada, yüzey maşgul gaplar var. 99'da eğer dalil kafir deyişke bulsa yok, bitti dalil musulman deyişke bulsa, musulman değiller deyimiz. Bu altın koydu. Yakşı güven kılamız musulman doğrusu. Yani şu takfir masalası, uşa adamları küfürge çıkar, kafirge çıkarıştı, hadden aşı sebeple kanca kanca Müslüman diyorlarda Müslümanlar azar çekti. Kanca kan tokuşla buldu. Müslümanlar, non-Müslümanlar hem azar çekti. Umman bana şu katta talafatla op geldi. Bugün günde bu narsala kuzatılıp durdu. Yani ibadetlerimizde hem şu namazlarda bazılar. Şimdi bu narsalar ustoz. Hazır günde her hal görünüşleri bor diyemiz. En yamalar yukarıda demektik itikadi haddan aşılar. Ondan ki amaldagi haddan oshishlar ham bor. Endi bularga tavsiya sifatida o'sha o'rganish, o'qib o'rganish, ulamolarning so'zlariga quloq tutish, o'zini o'zi mujtahid sanamasdan boshqa yetuk insonlarning so'zlariga quloq solish kerak bo'ladi. Albatta har bir qilayotgan ishini maslahat bilan qilish kerak odam. Bir ishni ko'pincha shunday bo'ladi, ishni qilib bo'lgandan keyin maslahat soladi. Ish bu bo'lgan endi. Uni tuzatish qiyin. Lekin musulmon odam agar bir ishni boshlamoqchi bo'lsa, ibodatni boshlamoqchidir. Bir e'tiqodga duch kelsa yoki o'zi bilmagan yangilikka duch kelsa, albatta ustozlardan so'rab maslahat qilib ish qilish kerakki, shu ulamolarimiz to'g'ri yo'lga boshlaydi inshaalloh. O'sha ifrot bilan tafrit, haddan oshish bilan nuqsonni o'rtasidagi to'g'ri yo'lni ko'rsatib berishadi inshaalloh. Demak, bu so'zlarimizdan bir narsa aniq bo'lyaptiki, demak, g'uluv tafriqaga, ummatni bo'linishiga sabab bo'ladi. Çünkü go'yo u o'zgacha bir olamda qarshida turgan odam boshqacha. Demek bugün her bir insan, xususan musulman kişi, albatta bu bugünkü mavzumuzdagi holatlarga juda ham e'tiborli bo'lishi kerak ve juda ham bugün mavzuni keng yoritib berdingiz. Umid qilamiz, xudo xolasa muxlislarimiz bu mavzuni anglaydi, inshaalloh bunga amal qilamiz deb umid qilamiz. Avvalambor o'zimiz qilaversa muxlislarimizni. Men shu o'rinda hali sirat ma'nosida bir voqeani bir ibrat uchun eslatib qo'ymoqchiman. Bu g'uluv qay darajada masalan insonni jaholatga haqiqatdan ham insonlilik fazilatidan uzoqlashtirishga olib borishlikka bir misol. Barmoq bilan sanaladigan musulmonlardan bittalari, o'sha sahobalardan birlari bu Habbob ibn Arat radhiyallohu anhu. Bu kishi o'sha Makka mukarramada ilk musulmon bo'lgan baxtli insonlardan. Hatta bu kişinin hocayları bir ayol kişi bo'lgan, o'zlari qo'llari gul temirchi bo'lgan, chilangan shu dindan qaytarish uchun yelkalariga o'sha qisib turgan temirni bosib, shu yelkalari chuqur bo'lib qolgan ekanda, Hazrat Umar radhiyallohu anhu ba'zan shu qalblari sal bo'shatish uchun Habbob ibn Aratni chaqirib turib, "Ey Habbob, bir yelkangni ko'rsatgin" derkanlar, deyilar ekanlar. Mana shu inson o'sha Makka mukarramadan Madina munavvaraga hijrat qilib ko'chib o'tganlarida ayollar homilador bo'ldi. Aslida mana sirat kitoblarda ma'lum, o'sha payg'ambar alayhissalom boshchiligidagi musulmonlar Madina munavvaraga borganlarda ma'lum bir fursat o'sha musulmonlar oilasida homiladorlik alomati sezilmay qolgan. Bu holatdan foydalangan ba'zi bir g'alamislar, mana biz musulmonlarning dumini kesib qo'ydik. Endi ular bundan buyog'iga nasl ko'rmaydigan bo'lib qolgan degan ig'voni tarqatdi. Shu alfozda ikkita xonadonda bir xush xabar tarqadi. Bittalari Zubayr bin Avvom roziyallohu anhuning xonadonlarida, Asmo onamiz homilador, Oyisha onamizning opachalari, ikkinchisi shu Habbob ibn Aratni oilalarida. Payg'ambar alayhissalom hatto ko'z quloq bo'lib qoldilar mana shu ikkita xonadonda qachon bir yangilik bo'ladi. Hatto ba'zan Oyisha onamizga opangizdan xabar yo'qmi degan so'zlarni ham so'rab qo'yar ekanlar. Shuning uchun ikkita xonadonda ham bir paytda o'zida ketma-ket birinchi ketin o'sha ikkita o'g'il farzand tug'ilgan. Birinchi o'sha Zubayr bin Avvomni xonadonlarida ham o'g'il farzand, Habbob ibn Aratni xonadonlarida ham o'g'il farzand. Ikkilariga ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abdulloh degan ismni qo'yganlar. Mana shu hozirgi biz aytayotgan qahramonimizning farzandlari Hazrat Ali radhiyallohu anhu paytlarida kuchga to'lgan Kufa sharifga kelib, Kufaga kelib, Hazrat Ali'ning ilmlarini o'rganayotgan bir paytda bilamiz, Muaviya bilan Hazrat Ali o'rtalarida bir to'qnashuv bo'lgan u Hazrat Ali shu urushni
tahkim deymiz, bir yaxshilik, tinchlik yo'li bilan hal bo'lsin deb bir hukmga rozi bo'lganlar. Ammo hozirgi aytayotgan o'sha e'tiqodda g'uluvga ketgan birinchi islom dinidagi firqa bu xavorijlar edi. Xorijliklar deyiladi. Mana shular nima bo'ldi? Oxiri shu Hazrat Ali mana shu ishi to'g'ri deganlarni qilishdan o'tkazadigan bo'ldi. Qarang, mana shu hozirgi aytayotgan qahramonimiz oilasi bilan yo'lda ketyapsizlar, shu xorijliklarning qo'liga tushib qoptiladi. Shunda ular odatiy savolni qilishdi. Savol qanday? Qani aytinglar, Ali to'g'ri qildimi, noto'g'rimi? Shunda u kishilar aytdilarki, Ali to'g'ri qildi, chunki odamlarning qoni to'kilmasin dedi. Yaxshilikni xohladi. Shunda u odamga shunday qilish tortdi-yu o'ldirdi. Shahid qildi. Vaholanki ulamolarimiz aytadilar, bu kishini tug'ilishligi payg'ambar alayhissalom va u kishiga ergishgan musulmonlarning xursandchiligiga sabab bo'lgan bo'lsa, endi mana shunday insonning xotimalarini qarang-da. Johillik, g'ulu insonni qanday holatga olib borib qo'ydi? Mana shunday baxtli insonni, büyük bir insonni o'sha insonlar juda ham bir xunuk holatda shahid qilishdi. Endi yonlardagi farzandlar va ayollarga ham xuddi shu savolni qildi. Ayollari esa homilador edi. Shu paytda aytdilarki, erim nimani aytgan bo'lsa, men ham shuni aytaman dedi. Shunda bittalariga hayollar keldi bo'pti, bu ayol kishi ekan, sal ozgina bir tahdid qilaylik, o'ziga kelib qolsa kerak deyishdi-da, sal muhlat qo'yishdi. Shu payt ozgina yo'lda yurib ketayotganlarda yo'lda bir xurmoni ko'rib qoldi-da, xurmo yeydigan bir mevani bitalar oldida haligini tozalab turib og'ziga solib yeyishni boshladi. Shuni ko'rgan ikkinchi sheriklar nima demiş, ey birodar, buruni haqqi-ku, uni haqqini so'ramaysanmi deyarmish. Vaholanki hozir biroz oldin payg'ambar alayhissalomni tug'ilishliklari xursand qilgan bir insonni shahid qilib turibdi, qonini to'kib turibdi. Juda ham eng katta jinoyatni qilib turibdi. Buni oddiy sanab, bir xurmoni, yo'lda to'kilib qolgan xurmoni egasini qidirib topib haqqini halollamaysanmi deb so'rayapti. Qarang, bu g'uluv shu darajada insonni tug'yonga, insoniylik hatto sifatidan ham uzoqlashtirib yuboradigan darajaga olib borib qo'yar ekan. Shuning uchun biz eslatmoqchi bo'lgan qirramiz, azizlar, aziz yoshlarimiz, bugun bu mavzudagi eng katta biz o'rganadigan jihatimiz hozirgi aytayotgan jaholatdan va biz mana domlamiz o'qib bergan bir 20 yaqin o'sha ilmlar asosida bir narsani to'g'ri yoki noto'g'ri demagunimizcha, bu narsaga biz o'zimizcha ilmsizlik, johillik asosida bir fatvo yoki so'z aytib qo'yishligimiz xato ekanligini tushunib olishligimiz va albatta biz unday yangi fatvolarga ehtiyojimiz yo'q. Alhamdulillah, bugun dunyo musulmonlari jamlangan fatvo markazlari bor. Alhamdulillah, mana o'zingiz bugun faoliyat yuritib turgan O'zbekiston musulmonlar idorasi qoshidagi fatvo markazi ham mana juda ham yetarli bir xizmatlarni qila olyapti deb ayta olamiz. Sababi mana call center shu fuqarolarimizni kundalik savollarga javoblarni berishlikda ulamolarimiz xizmat qilyapti. Hatto o'shalarni jamlab mana hozir 505 savolga 505 javob rukunida bir katta hajmdagi savol-javob rukunidagi kitoblar taqdim qilinyapti va buni mana ikkinchi qismi ham hozir nashrga tayyorlanyapti. Demoqchi bo'lganimiz, albatta azizlarimiz, dinimiz ilm va ma'rifat dini. Johillikdan qaytargan din. Va albatta biz bugungi kundagi mavzumiz o'sha g'uluvdan saqlanishimiz uchun albatta ma'rifatga yondashligimiz kerak. Zero dunyoni ma'rifat qutqaradi, johiliyatga qarshi esa ma'rifat bilan kurashiladi. Alloh taolo hammalarimizni ilmlarimizni ziyoda qilsin deymiz. Xususan domla siz tashrifingiz va mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur izhor qilamiz. Inshaalloh bu juma suhbati rukunidagi suhbatlarimizni keyingi sonda ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.